assalomu alaykum hurmatli talabalar bugungi mavzuyimiz mm -hmm. fe'l bilan kelgan birikma olmoshlar deb nomlanadi bizga ma'lumki birikma olmoshlari agar otga qo'shiladigan bo'lsa mm -hmm. kishilik egalik agar birikma olmoshlari otga qo'shiladigan bo'lsa mm -hmm. egalik vazifasini bajaradi agar mana shu birikma olmoshlari fe'lga qo'shiladigan bo'lsa unda Uh, vositasi tushum kelishdi kelgan vositasi to'ldirishni bildiradi asosan masalan misol tariqasida olaylik katadan maktuba xatni yozdi endi bu uh, tekstimizda matnimizda dastlab nimani yozdi degan savolga javob bo'lish uchun bu aniqlik kiritish maqsadida maktub so'zi qo'llaniladi keyingi jumlalarda ikkinchi uchinchi yoki quyida shu maktubni yozdi maktubni yoz deb qayta qayta o'sha maktubga urg'u bervermaslik uchun ya'ni o'sha tildagi g'alizlikni ketkazish maqsadida uni yozdi tarzda ifodalanadi ana o'shanda maktub so'zi fe'lga bir birikadi ya'ni uni tarzda birikadi e, fe'lga birikuvchi fe'l bilan birikib kelgan olmoshlar ot <laughs> bilan birikadigan olmoshlar kabi bir xilda masalan katada maktuba maktubni yozdi deydigan bo'lsak xuddi shu jumlani uni yozdi tarzda ifodalamoqchi bo'lsak kata va u bo'ladiuni yozi ya'ni maktub muzakkarjis bo'lganigi uchun uni yozdi hu osi qo'shilyapti agar yeah. kata okay. ba risalada ya'ni risolani maqolani yozdi deydigan bo'lsak risola so'zi muannas chista bo'lganligi uchun unga qo'shiluvchi brik agar buni bir so'z bilan aytadigan bo'lsa, ya'ni faqat felga biriktiradigan bo'lsa, buni birikma tariqasida u holda kataba ba ha kata ha ha ya'ni muannaslik birikma olmoshi ha qo'llaniladi lekin fe'lga birikuvchi birikma olmoshlari xuddi otga birikuvchi birikma olmoshlari kabi bir xil bo'lsada fe'lga birikkanda ba'zi bir tovush o'zgarishlari yuzaga keladi ularni uchga bo'lamiz birinchisi birinchisi uchinchi shaxs muzakka ko'plik masalan kattabfekatta katabu vovdan keyingi o'qilmaydigan alif bor mana katabu arrisa lata maqolani yozdilar jumlasida mana bu o'qilmaydigan ari so'z birik fe'lga qo'shluvchi birikma mosh tariqasida risolatni so'zini fe'lga qo'shib birikma moshi qiladigan bo'lsak agar mana shu o'qilmaydigan alif yozuvda tushib qoladi natijada risolatni so'zi eslatib o'tamiz muannas chizda shuning uchun muannaslikmqo'ladi quyidagi tarzdakatta bu ha ya'ni alif harfi bu yerda bodan keyin tushib qoldi va ha qo'shimchasi risolat muandasi bo'lganligi uchun mana bu ha birikma olmashi qo'shildi katta bu ha bu albatta dastlab matnda dastlab risola haqida gap ketadi keyin yana qayta qayta risolani yozdi risolani yozdi deb aytavermaslik uchun uni yozdi tariqasida katta bu ha tarzda ifodalanadi ikkinchi o'zgarishimiz ikkinchi o'zgarish o'tgan zamon ko'plik muzakkar jins ikkinchi shaxs muzakkar jins ko'plikda masalan katabtum katabtum so'zi so'zi e, ya'ni sizlar yozdingizlar agar <laughs> katatumul maktuba deydigan bo'lsak katatumul maktuba ya'ni sizlar maktubni yozdingizlar <laughs> jumlasi kelsa unda ya'ni buni birikma biima tariqasida yozadigan bo'lsak mana bu tushuntirib o'taman mana bu mingdan keyin bir vo orttiriladi va u cho'ziq u tarzda ifodalanadi mana shunda kataftumu hu bo'ladi mna katabtum mana bu yerda katabtum shu katabtum katabtuu hu ya'ni misol maktub so'zi uzak bo'lganligi uchun hu on. katabtu uu bu yerda o'zgarish shundan iboratki mimdan keyin bir ov orttiriladi katauu uchinchi o'zgarish esa birikma ommoshlar fe'lga qo'shilganda har qanday shakldagi felga birikma olmoshi birinchi shaxs birlik birikma olmoshi ya'ni yoy qo'shilganda bitta nun harf orttirib mi tarzida qo'shiladi masalan sen meni yozding demoqchi bo'lsak к ana deylik сен meni yozdың buni birikma osh qiladigan bo'lsak mana shunday tarzda bir nun orttiriladi katabda ni sen meni yozding sen meni yozding deb tarjima qilamiz katakda ni tarzda tarjima qilinadi umuman kataba fe'liga kataba fe'liga birikma olboshlari quyidagicha qo'shiladi men hozir jadval tariqasida sizlarga ko'rsatib o'taman bu yerda u meni yozdi katabani u seni yozdi kataba aka u seni yozdi muala uchun kataba aka u uni yozdi kataba hu u qiz bola uni yozdi kataba ha u biz ikkimiz u sizni ikkingizni yozdi kataba kuma u sizni ikkingizni yozdi m uchun kataba u u ikkisini yozdi kataba uma ikki u ikkisini yozdi katabaua u bizni yozdi katabana u sizlarni yozdi katabaku u sizlar sizlarni modnasingizga nisbatan kunna u ularni yoz katabahum u ularni kataba yozkat shu bilan fe'lga birikuvchi birikma olmoshlari mavzusi tugadi kelgusi darslarda uchrashguncha xayr sog' salomat bo'ling